Endi Asad Hoca Moydun Hocaev ku anca tajriba. Anca tajribali. Bosh to'qnashuv o'tgan jangda Bitar Rami Yordaniyalik hakem va yana barcha hakamlar O'zbekistonda emas, Slovakiya. Ha yo'q, Qozim Ahmadaliy bor ekan Andijon viloyatidan. Birgina u Qirg'iz Respublikasi, Latviya va Bolgariyalik hakamlar hisoblab borishadi ushbu jangni. Demak, barcha va barchasi tayyor. Diqqat qilamiz. Chapaqay Asad Hoca Moydun Hojayev, Onaqay Kansibekov. Oh, hakemning ovozi. Jarohat yo'qmish qilib. Yo'q, nimadir ortiqcha bor o'shani. Olib tashlandi. Shasht baland har ikkisi. Kansibekov hujum amalga oshirdi. Asad Hoca Moydun Hojayev javob zarbasi. Qoram qismiga zarba Moydun Hojayevdan. Qiziqarli jang. Keskin qarama-qarshilik. Moydun Hojayev kutib oldi raqibini. Chap qo'l to'rdan yo'llangan zarba. Kansibekov masofani qisqartirib hozir zarba yo'llashga harakat qilib ko'rdi. Jang kuzatish davom etamiz. Oh! Kansibekov o'ng qo'l yon taraflama zarba raqibni muvozanatdan chiqarib tashlayapti. Ochiq jangga kirishib ketgan edi. Boshning orqa qismiga zarba yo'llaganligini qayd etilmoqda. Klinch biroz nafasini rostlayapti. Shubhasiz Asad Hoca Moydun Hojayev. Chap qo'liga to'g'ri chiqib bordi Asad Hoca va jazolandi. Qora qismiga zarba Moydun Hojayev. Boshning orqa qismiga zarba yo'llama deb aytib o'tilyapti. Jangni kuzatish davom etamiz. Moydun Hojayevdan zarba chap qo'l to'rdan yo'llangan. O'ng qo'liga kechirasiz. O'ng qo'liga chiqib bordi Asad Hoca. Moydun Hojayev Kansibekov undan unumli foydalangan edi. Qorin qismiga zarba. Qarang. Jamshid Jafarov chiqqan taqdirda ham ochiq aytib o'taman, undan ancha qiziqroq jang bo'lib yotibdi. Men albatta Sayjamshid Jafarovni yomon boks sifatida qayd etmayman. Ajoyib boksimiz Buxoro viloyatidan. Asad Hoca Moydun Hojayev kutilmagan zarbani qabul qilib oldi. Takroriy lavha. Zarbalar bo'lsin takroriy lavhada. Zarbalar kerak bizga. Takroriy lavhalar, zarbalar ko'rsatiladi. Mana shunday zarbalar. O'ng qo'lda qisqa masofa tutib olgan ekan. Jag qismiga aniq
Kuşli zarba. Aman Kansıbekov icrosida. Zarbasız takrorlavqa umuman kerak emas bizga. Umuman. İkinci round. Men dostlar. Hozir qaramay qolibman hisob-kitobga. Endi katta ehtimol bilan 19 knockdown qilgan Aman Kansıbekov foydasiga hal bo'ladi. Clinch. On qo'l yon taraflama zarba. Asad Xo'jayin bu shunchaki zarbalar. Yana kirib olyapti. Kirib olyapti Aman Kansıbekov. Harorat juda yuqori mana shu jangda. Juda ham yuqori. Aman Kansıbekov. Yaxshi o'tkazdi birinchi raundni. Asad Xo'jayin Moydin Xo'jayev. Yo'q, bu yerda aniq zarba yo'q. Va imkon qadar raqibga bir-biriga talofat yetkazishga harakat qilyapti ikkala bokschi ham. Referiga juda qiyin bo'lyapti Yordaniyalik Bitar Ramiga. Oh, Kansıbekov o'ng qo'l. Yana bir zarba yo'llashgan faq bo'ldi. Masofaga kirib borishyapti clinch. Zarbalar Mishnovi har ikkalasi tomonidan. Qora qismiga zarba. Yana Zarbalar Mishnovi. 1 daqiqa vaqt qoldi. 2-chi raund yakuniga yetishiga. Jab. Açko olib tashlanyapti hozir Kansıbekovdan Amandan ushlaganligi uchun. Murabbiy ham qo'l ushlama deyapti, ushlama raqibni deb hozir qichqiryapti Kansıbekovga. O'n qo'l jab zarbasi o'tdi. Yana clinch. So'nggi 10 soniya ikkinchi raundda. Var yakuniga yetmoqda mana shu raund. Harorat hamon juda va juda yuqori. 3-2, birinchi raund 3-2 Kansıbekov, ikkinchi raund 4-1 Asad Xo'ja Moydin Xo'jayev foydasiga hal bo'lgan. Aman Kansıbekov zarbaga ushla uni deb aytib o'tishmoqda. Uchinchi hal qiluvchi raund qadri do'stlar. Haqiqatan ham hal qiluvchi. Keling miriqib boks tomosha qilamiz. Mana shunday raqobat O'zbekistonda. Asad Xo'ja Moydinxo'jayev jahon chempioni chap qo'l to'rdan yo'llangan zarba lekin boshning ort qismiga yo'llaganligini qayd etmoqda. Bitar Rami og'dirib zarba yo'llashga harakat qilib ko'rdi Asad Xo'ja Moydinxo'jayev.
Jangni kuzatish davom etamiz. Jayap. Aman Konsebekovning hujumi. Hozir ana shu o'ng qo'lgini tutib olishga harakat qilyapti. Murabbiyning ko'rsatmasiga to'liq amal qilgan holda. Jab. Jab. Ochiq jang chap qo'l to'rdan yo'llangan zarba. O'ng qo'l aman. Konsebekov zarba yo'llayman degan vaziyatda klinchga kirib oldi. Mo'ydin Xo'jayev taktik harakat. Asaflar ham tarranga mana shunday jangda. Chempionatning yana bir eng qiziqarli keskin janglardan biri. O'ng qo'lda tutib oldi Konsebekov G'ozasadxo'ja Mo'ydin Xo'jayevni. Aynan murabbiy so'ragan jihat. Mo'ydin Xo'jayev o'zi kelib olgan. Jangni davom ettiryapti. Chap qo'l zarba, yana chap qo'l zarba Asadxo'jadan. Ikkinchisi juda kuchli chiqqanicha yo'q. Clinch. Jismoniy jihat. Jismoniy jihat 1 daqiqa vaqt qolyapti. Jon jahdini berib ishlash kerak har ikkala bokschi mana shu jangni yulib olib ketishi uchun. Chap qo'lda tutib olishga harakat qilyapti Mo'ydin Xo'jayev. O'ng qo'lda tutib olishga harakat qilyapti Konsebekov. O'zlari kuchli zarba yo'llash ko'rinishmoqda har ikkisi. Qaraq soniya. O'ng qo'l yon taraflaman zarba har ikkisi tomonidan. Konsebekov ham Asadxo'ja ham mana shu zarbani o'tkazdi lekin Konsebekov uchun bu asosiy qo'l. Ya'ni asosiy zarba beradigan qo'li. Mo'ydin Xo'jayev chap qo'l tutib oldi raqibini mana shu palada. Jab Mo'ydin Xo'jayevdan Konsebekov o'ng qo'li bilan oldinga tashlandi, boshini juda pastga yubordi Mo'ydin Xo'jayev. Og'dirib hozir zarba yo'llashga harakat qilib ko'rdi. Va jang yakuniga yetmoqda. Jang yakuniga yetmoqda. Keling do'stlar, birinchi navbatda har ikkala bokschini olqishlab qo'yamiz. Ha, agressiv, tajovuzkor jang bo'ldi. Bir-biriga nisbatan ehtiros bilan jang olib borishdi. Do'stona emasdek mana shu jarayonda, lekin mana hozir qo'lini ko'rsatyapti hammasi joyida degandek. Bir ovozdan emas. Asadxo'ja Mo'ydin Xo'jayevning qo'li baland ko'tarilgan. Bunday jangdan so'ng har ikkala bokschiringni mag'rur chiqib ketish kerak. Yorqin jang, yorqin jang baribir.